Bekorchilar, biz va'damizning ustidan chiqdik. Bugun Toshkentdan Qoraqalpog'istongacha peshkom ketamiz. Birinchi kun. Podpisatsiya qilinglar, like bosinglar, bizni podeshka qilinglar. Iltimos sizlarni agar reklama bo'lsa shu nomerga tez aloqaga chiqinglar. Zo'r chiqdi Jo'ra. Zo'r chiqdi. Jo'ra, rostdan peshkom ketamizmi? Jinnimisan? Taksida ketamiz. Prosta odamlarga shunday deymiz. Faqat videoda peshkom yuramiz. Ha, suving bormi Jo'ra? Tegma sumkamga. Hammadan bu? Labimga olganda surtyapman issiqda. Ana, ayeni sumka. Nima ishing bor? Reklama bormi? Chiqdimi? Kam yozgani yo'q, hamma so'kyapti kommentariyada. Ana, qara. Azizlar, mana Toshkentdan Samarqand Jomboygacha bo'lgan sayohatimizning bugun 4-kuni. Net turqi qursin, konkurent bu, konkurent. Aka, qayoqqa ketyapsan sen? Samarqandga peshkommi? Nonni yarimta qilma uka, nonni yarimta qilma, orqangga qoch. Tur yo'qol. Biz bir ish boshlamaylik, hamma shu ish qiladi. Ha, nechta podpischiking bor? 36 ta. 69 ta bizda. Ikkalamizda 69 ta. Jo'ra, vapsi maza qildik-e. To'xta, tualetni pulini to'lab ket. Qadrdonlar, hozir shunaqangi tualetda o'tirdi, ishoninglar, sharoitlar vapsi wow. Qisa pulimni ber ya. Xola ishoning. Vapsi pulimiz yo'q, absolutno. Xola siz ayam sumkachasi bor, ichida pomadasi bor. Surtasiz. Kelvin Kleinniki. Ey ukalar, 1 minut. Reklama ishon, reklama. Sizlar blogersizlar? Sizlarni kuzataman, rosa hurmat qilaman. Bitta kichkina iltimos bor edi. Ukamni oyog'i yurmaydi-da. Karta raqamini bitta stories qo'yib beringlar. Savob uchun. Qadrdonlar, savob uchun mana shu akamizga yordam beramiz. Mana shu kartalarga pul tashlaymiz. Aka qanday-chi? Sen nimaga turding? Nimaga turding? Mo'jiza bo'ldi aka. Ya, mashinadagi Ular mo'jiza. Podpischik nechta bo'ldi? 70 ta bo'ldi. Voy, o'lay, bitta ko'paydimi? Menga nima deysan? Yo, sifat. Aka, sifatni reklama qilib beraylikmi? Bizning podpischiklarimiz ko'p. Yo'q, reklama kerak emas. Xohlasanglar shirinlikdan olinglar, yo'lda yeb ketasizlar. Kakas bolalarimga beraman. Bolalaring bormi? Ha, bolamiz bor. Katta erkaklar, shuncha yo'lga ketkizgan vaqtlaringni oilangga, farzandingga ketkizsang bo'lmaydimi? $200 beraman, uyga qaytasizlarmi? Siz nima deyapsiz? Bizning maqsadimizdan qaytara olmaysiz. $500 beraman. Nima hammasi pul bilan o'lchanadimi? Biz podpischiklarımizga va'da berganmiz. Yur, ketdik. $2000 beraman. Voy billa. Podpischiklar nima deymiz? 70 ta ko'p, aytib 2000 katta pul jo'ra. 200 qo'shdi. 200 qo'shing. Najam, kirsovun keldimi? Bir pas sigaret Jo'ra. Pulini ber. Ertaga beraman. Yo'q, men zapisga yozmayman, daftarim to'lib ketdi. Bor yo'qol. Yozib qo'y, jo'rayman-ku, ertaga beraman deyapman. Pulini ber, keyin chek. Bor yo'qol. Kechirasiz. Bularni hisoblab bering, qancha bo'ldi? 85 ming bo'pti Shabona. Voy, pulim uyda qolib ketibdi. Yozib tura olasizmi? Ertaga aniq tashib ketaman. Mayli, Shabona, xo'p bo'ladi. Shabonaga berasan-a, Jo'ra? Ol, bir pachka ol faqat. Haligi buni ham yozib tura olasizmi, olsam? Kamascha nima qilasiz, Shabona? Kerak edi. Bo'ldi, yozib qo'yaman. Mana shularni ham menga yozib qo'ying, ertaga beraman hammasini. Nima qilasan shuncha narsani? Shabonaga beryapsiz-ku. Bu meni sevgan qizim. Shabona seni sevgan qizing bo'lsa, men o'rtog'ingman. Ol. Ertaga olib kel, o'lasan lekin. Qarang, sifat pechenyelar rost trend ekan. Shulardan ham olsam yozib tura olasizmi? Ertaga aniq berasizmi? Aniq beraman. Bir xillab bermasdan ketyapti-da. Qarang, sifat shirinliklar trend ekan-ku. O'shanda menga 5 kilo bering, iltimos. 5 kiloni nima qilasan? Shabonaga beryapsan-ku. Bor o'zing savol. Ertaga olib kel faqat. Mana shu pishiriqchani ham yozib qo'ying. Bor yo'qol, Shabona, jonga tegding sen ama. Hozir san deb do'konimni yo'pladi. Tegma unga. Bor yo'qol, Shabona, hozir senmayman seni. Ket, Shabona, meni chaqirtyapsiz, ishlamayapman.